Vodiydan uzoqlashmaymiz. Farg'ona viloyatining Beshariq tumanidagi xonadonlardan birida yong'in sodir bo'ldi. E'tiborlisi uy qasddan yoqib yuborilgan. Begona emas, ushbu oilaning eski tanishlaridan biri tomonidan. Gap shundaki, yigit o'zi sevgan qizga unashtiriladi va ular unashtirilgan holda taxminan 2 yilcha yurishadi. Orada munosabatlar sovishi ortidan unashtiruv bekor qilinadi. Bundan jahli chiqqan yigit esa qizning uyiga borib uni yoqib yuboradi. Muxbirimiz Islom Nishonov ushbu voqea tafsilotlarini o'rgandi va ana shu yigit bilan suhbatlashdi. Beshariqlik shartli ismi Asror bo'lgan yigit uylanish yoshiga yetib, taqdirini bog'lamoqchi bo'lgan qiz topilganida go'yoki undanda mag'rur inson yo'q edi dunyoda. Asrorni 2008-yilda o'zi ma'qul ko'rgan qizga unashtirishadi. Ayrim sabablarga ko'ra to'y cho'zilib keladi. Vaqt o'tgani sari yigitning qizga mehri oshadi. Bo'lg'usi kuyovlik xonadoniga o'g'ildek bo'lib qoladi. Munosabatimiz yaxshi edi. Masalan, to'g'ri otasi yo'q ekan, endi otasi nima sababdan deb yo'qligi endi oilaviy sabab bo'lsa kerak-ku, unga qiziqmadi. Birda o'tinimni qilib bering, birda bodomimni qoqib bering, tipa o'rigimni qoqib bering yoki pechkamni qurib bering. Shunaqa ishlar bilan chaqirardi o'zlari. Borardim, xizmatini qilib chiqib kelardi. Ammo Asrorning aytishicha xursandchilik ko'pga cho'zilmaydi. Oradan odam mushuk o'tadi. Yigit va qizning o'rtasiga sovuqchilik tushadi. Hatto qiz tomon unashtiruvni bekor qilish, fotihani qaytarish payiga tushadi va bunga erishadi ham. Men uni so'kvordim. Endi har bir odam so'kadi, bir xil rashq, bir xil tergab so'kadi. O'shaning uchun men qattiq gapirib yubordim. Qattiq gapirib yubordim, u gapni onasi eshitib qolib, onasi nozga tortishdi, keyin onasi eshitib qolib, oqni qaytaramiz, fotihani buzamiz, eshikka tushib qoldi. Unga tushuntirdim, bu arzidagan sabab emas dedim. Arzidagan sabab emas, ajratishga arzidagan sabab emas. 1.5 yil, 2 yil yurdik. Bu gap so'z, u yaxshi gap emas, u meni ham oshna o'g'inimga qizdi ham. Nozga, o'shaning uchun ajratmang, bo'pti, men qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa qaytarilmaydi dedim. Uydagilarga bordim. Uyda katta-katta oqsoqollar ham borib kechirim so'rashdi. Daj mahallaning raisi ham borib kechirim so'rashdi. Lekin ular aytayaptiki, yo'q, bo'ldi, fotihani buzamiz. A, bo'pti, buzardim. Keyin oradan vaqt o'tdi, ular fotihani buzdi. Bo'lib o'tgan voqealardan qattiq tushkunlikka tushgan yigit tavba tazarrusini aytish, imkoni bo'lsa kelishib olish maqsadida yana qizning uyiga boradi. Chaqirsam hech kim yo'q ekan. Ichkariga kirdim. Qariga kirsam ham hech kim yo'q. O'sha yerda o'tirdimda, qaytib chiqib kelayotganimda o'sha yerda sigaret chekib, bilmayman qaysan u bilan pardasiga o't qo'yibordim. Pardasiga o't qo'yib, o'tni o'chirdim. Qaysi kallar bilan u bilmayman, o'sha narsani o'zimda emas edim. O't qo'yib, o'tni o'chirdim, qaytib chiqib keldim. Qaytib chiqib kelganimdan keyin o'sha bunaqa katta yong'in bo'lib ketdi. O't oxirigacha o'chmaganmi yoki nima bo'lganini tushunmay qoldim. Lekin bunday olib qarasa, qilgan ishimdan pushaymonman. Lekin ajrashishga sabab emas edi bu narsa. Yong'indan yon atrofdagilar xabar topib, o't o'chirish xizmati xodimlari tuman markazidan yetib kelguniga qadar xonadondagi uy va boshqa imoratlarga katta talofat yetadi. Uy egasining arizasiga binoan Beshariq tumani ichki ishlar bo'limi tezkor tergov guruhi vakillari voqea joyiga chiqib, vaziyatni o'rganishadi. Ushbu holat yuzasidan fuqaro Asrorga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 173-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Baholash kompaniyasining hisob-kitoblariga ko'ra, yong'in natijasida mazkur xonadonga 268 million so'mlik moddiy zarar yetkazilganligi aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari davom ettirilmoqda.